İsmail. Labe dede. Endi Jamil bilan birgalikda ishlaymiz. Avval kechadan bo'shabdimi? Kecha mavrid emasdi o'g'lim. Shuning uchun gaplashganim yo'q. Sizdan keyin men ham Jamil bilan gaplashgandim. Avvalgi ishidan bo'shashini kutib turgandim. Yaxshi. Hujjatlar tayyor bo'pti. Uskunalarni olib kelish kerak. Kim boradi? Jamil. Yo seni boshqa taklifing bormi? Yo'q. Jamil borsa yaxshi. Bo'pti. Hali do'konda ko'rishamiz yana. Qolganini o'sha yerda gaplashib olamiz. Bo'pti dada. O'zi, eringda ko'ngling bormidi? Birga o'qiganmiz. Yaxshi ko'rishganmisizlar? Ha, shunaqami? Ha. Ana ko'rdingmi? Qiz bolani hech qachon yaxshi ko'rganiga berish kerak emas. Nega unday deysiz, oyi? Nega deysan, ha? Bir yil yashaydimi, yo'qmi, keyin g'avg'osi chiqadi. O'ldim, kuydim deb jizg'anak bo'lganiga ishonmaslik kerak. To'ygacha sevishadi, to'ydan keyin sovishadi. Sevishib, turmush qurib yashayotganlar ham ko'p. Ha, onda-sonda uchraydi unaqa oilalar. Mana, Noilani sevibdi. Nega bu ko'yga soldi? Har kim har xilda, oyi. To'g'ri. Bunaqa erlarni urug'i kuysin. Ye, ulardan bo'lgan boladan voz kechish kerak. Bolada ayb yo'q. Ha, qizim hali yoshsan-da, shunday deb o'ylaysan. Lekin qonchi, qon tortadida. Qazisan, qartasan, asl zotinga tortasan deyishadi-ku axir. Xolajon, iltimos, meni qiynamang. Bolamni otasi yomon odam emas. Menga tuhmat qilishdi. Bu yerga ilosizlikdan keldim. Bolamni asrab qolmoqchiman. Sen gaplarimga xafa bo'lma qizim. Oyinga achinganimdan gapiryapman. Bechora dugonam. Ne niyatlar bilan qiz uzatgan. Bilaman, senga ham juda qiyin. Dugonam, siz Nolaga aytib ko'ring. Tirik yetim tug'aman deb odamlarga gap bo'lgandan ko'ra o'sha bag'ri toshni bolasidan voz kechsin. Boshqatdan u turmush qursin. Baxtli bo'lsin degani uchun gapiryapman, bolam. Ey, hali yoshsan. Chiroylisan. Bir umr shunday o'tmaysan-ku. Begonani bolasini kim ham suyardi? O'zini otasi otalik qilmagan bolaga begona odam otalik qilarmidi? Oyi, boshqa gapdan gaplashaylik. Xolajon, siznikiga bolamni asrab qolish uchun keldim. Yuragimni ezmang, iltimos. Undan ko'ra qaytib ketganim yaxshi ekan. Meni ham o'z onangdek ko'r, qizim. Gaplarimga xafa bo'lma. O'zim o'ylab aytayotganim yo'q. Hamayli, bir gap bo'lar. Xola, yuring, sizga toychog'im ko'rsataman. Yuring, yura qoling. Xo'p, yura qol. Mukarramni aytganicha bor. Nima degandilar? Buni ko'ndirish qiyin deganida. Kim ham ko'nardi? Ko'nmaydi-da. O'ziga aytib yurma tag'in. Qanday aytaman? Gaplaringiz ko'ngliga tegdi. Maqsadini bilay dedim-da. Xolam aytmaganmidi? Siz ham qiynamasangiz bechorani. Tushunmading. Xolang hamma gapni aytdi. Mobodo senga ko'nar, aytib ko'r degandi-da. Qayoqda? Oyi, kim ham bolasidan kechardi? Xolamga ham, sizga ham hech tushuna olmayapman. Nahotki homilador ayolga shunday maslahat berish mumkin bo'lsa. Menga qara. Indamasa odamni qotirga chiqarasan-a? Seni hech gapdan xabaring yo'q. Buni tanangga o'ylab ko'r. Ular boshqa sabab bilan ajrashganida bolani balosi chiqmasdi. Noila ertaga tug'adigan bo'lsa, odamlar uni bolasini ko'chadan orttirgan deyishadi. Nega shuni tushunmaysan, ha qizim? Qanday tushuntiray senga? Ko'chadan orttirmagani ma'lum-ku.
Bunga kim ishonadi? Kimni ishontira olasan? Suygan eri mana taloq berib o'tiribdi-ku. Bir balası bor ekan demaydimi? Uf, bir kuni haqiqat ochiladi. Qachon ochiladi? Qachon? Ha? Haqiqat ochilguncha kim bor, kim yo'q, oradan necha yillar o'tadi? Noyla bechora haqiqat ochilishini kutib qarasinmi? Axir odam hayotga bir marta keladi, qizim. Noyla ham yashashi kerak, hali yosh. Xo'p, 90 nima bo'pti? Keyin yerga tegaveradi. Obo. Qizlarga yo'q, er bolali xotinga qayoqda? Muborak, dugonangni xonasiga olib bor. Xo'p. Noyla, yura qol. Rahmat. Tezroq tushinglar. Uskunalarni olib kelishing bilan bir oyning ichida ishga tushirishimiz kerak. Bir oyning ichida ishga tushirmasak bo'lmaydi. Nechta odam jo'nab ketarkan? 10 ga yaqin. Lekin vakilimiz sen bo'lasan. Germaniyani ko'rib kelarkanman-da. Senga nasib qilgan ekan-da. Qachon ketaman? Keyingi haftada. Ungacha hujjatlaringni rasmiylashtirgin. Ha, hammasini olib kelganman. Juda ham yaxshi. Ismoil! Labedada. Jamil bilan Nozimani oldiga boringlar. Nima qilish kerakligini aytadi. Xo'p, bo'ladi. Men uyda bo'laman. Qachon ko'rishamiz? Endi har kuni ko'rishamiz, toy. Mendan qochib bo'psan endi. Shoshmay qayoqqa ketyapsiz? Ichkariga mumkin emas. Tashqarida kutib turing. Kimga kelgansiz? Zulfuzarga. Familiyasi nima? Akbarova. Hozir chaqirib beraman. Tashqarida kuting. Xo'p. Meni ishondi deb o'ylayapsanmi? Necha marta qasam ichishga majbur qildingiz, soya? Nega qasam ichsam ham ishonmaysiz? Chunki yolg'on gapiryapsan. Agar o'sha odamni tasodifan ko'rib qolganimda shuncha gap yo'q edi. Hali ham yaxshi ko'rasan-a? Bilaman. Yaxshi ko'rgan odam qasam ichishdan ham qaytmaydi. Axir bu meni hayotim-ku. Nega siz hal qilishingiz kerak buni? Bilib bilmay xato qilib qo'ysang, keyin men qanday chidayman? Keyin kech bo'ladi, kech. Shuning uchun hozir o'ylab ish qilish kerak, bolam. Dadam rozilar. Nima? Dadang rozi? Rozilar. Dadangga baribir. Nega baribir bo'lar ekan? Hamma gapni aytdim, ishondilar, rozi bo'ldilar. Qo'y, poson. Nima qilib bo'lsam, ishchi xalq kellaring. Harakat qilaman. Qojarga ayt. Kesib-kesib, londo-londo gapirsin. Sovchilikka bor yurgan u, biladi qanaqa gapirishni. O'zim ham sovchi bo'lganman. Qojarga kunim qoptimi? Nima qilsalaringni ham ko'ndirib kellaring. Hamma gap qizda. Yaxshi ko'rsak ko'nadi. Mayli, dadasi. Ketdim. Hammasini oldingizmi? Yozganlaringni hammasini oldim, jonim. Rahmat. Toychoq qalay, ha, onasi. Yaxshi. Uxlayapti hozir. Ismini nima qo'yamiz? O'zingiz bilasiz. Nega endi o'zim bilar ekanman? Har holda siz bor, buvisi bor. Men. Menga yo'l bo'lsa. Ha, ko'nglingdagini ayt, uyingdagilar bilan gaplashib ko'ramiz. Yo'q. O'zlari qo'yaverishsin. Har holda orzu niyat qilishgan. Ha, O'roqboy qo'ysak ham ko'naverasanmi? O'roqboy? Nega ko'narkanman? Bunaqa ism qo'yishmas. Chiroyli ismlar ko'p-ku. Uyga boruvdim. Darrov borganingizni qarang. 2-3 kun o'tkazib borardingiz. Uyalmaysizmi? To'g'risi o'zimga ham biroz noqulay bo'ldi. Ajab bo'pti. Oyim Eldor qo'ygin deyaptilar. Eldor? Ha, yaxshi. Menga ma'qul. Sizgacha. Bo'ladi. Unda Eldorjonning guvohnomasini qachon olib kelasiz? Ertaga borarman. Xo'p. Bo'pti. Men kira qolay, yana yig'lab qolmasin. Bugun oyim ham keladi. Ha, oyimmi? Juda yaxshida. Bo'pti, bering. Ertagacha. Xo'p. Och yurmang. Uyda issiq ovqat pishirib yeng. Televizor oldida o'tirib qolmang. Xavotir olmagin. Bo'pti. Ishondim.
Ertaga ko'rishguncha. Ha, xo'p. Xayr. Qayerga ketyapsan? Aylanib kelay. Qayerga borasan? Ko'chaga, shunchaki aylanib kelaman. Uyda o'tirib zerikdim. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Dada, yaxshi o'tiring. Xo'p, o'g'lim. Hey. Qo'ying mundoq gazetani. Sizga qolsa o'g'lingiz Luliga uylansa ham mayli, ha? Ko'ngliga yoqsa uylanaversin. Yashaydigan o'zi. Voy! Odam ham shunaqa boqib beg'am bo'ladimi, ha? Nima qil deysan? A qaytaring. Qaytaringmush. Nima senga u? Qo'yni qaytaradigan. Yoshi bir joyga yetdi. Yo'lini top ketar, indama. Erdan chiqqan qizga uylanaman desa ham indamaymi? Loyla yaxshi qiz, tuhmatga qolgan deyapti. Aytib uradi-da u. O'sha yigit qo'limda jon berdi deyapti-ku, baraka top ko'r. Voy. Oldingi safar nima degandi? Ha? Oldingi safar bosh shifokorning oldida o'tirsam, o'sha odamni joni uzilibdi deganida. Endi qo'limda jon berdi deyapti. Qaysi gapiga ishonay? Yolg'onchi o'g'lingiz, yolg'onchi. Noila uchun hech narsadan qaytmaydi. Ha, xo'p, tuhmat aka. Lekin Noilani erga tegib chiqqani rost-ku? Eri bor edi-ku. Nega endi erga tekkan qizni kelin qilishimiz kerak? Tuhmatimiz. Onasi o'g'ling Noilani yaxshi ko'radi. Yaxshi ko'radi. O'lsa yaxshi ko'rsam. Ko'ngliga qarab o'tirmasdan bir chorasini toping. Bir umr seni ko'nglingga qaradim. Endi navbat ke. Tamam. Voy, bu nima deganingiz? A? Nima desangiz deng. Lekin assalomu alaykum xola, yaxshimisiz? Biror gaping bormi? Ha, gapim bor edi. Nima? Xola, men Noilaga uylanmoqchiman. Senga beradigan qizim yo'q. Nimaga? Buni o'yindan bor so'ra. Opa, sizga sovchi keldi. Kiyovni otasi Moyil ekan. Senga kim aytdi? Eshitdim, eshikni orqasida edim. Vosh berim meni. Thank you.
qanaqa shirin payti, a? Bag'ringizga bosganingizda charchoqlaringiz chiqib ketsa kerak, a? Ha. Sizga juda ham havasim kelyapti. Qani edi meni ham farzandim bo'lsa. Qani kelchi o'zimga? Qani, qani? Polvonim. Qani bolani menga beringchi. Sharofat, xudo xohlasa albatta niyatingizga yetasiz. Siz bir osh damlang. Hozir. Asal bola. Ovora bo'lmang, hamma narsa bor. Ovorasi bor ekanmi? Emizikli bolasi bormi davori bo'ladi? Masalig'ini olib keling, o'zim qarashaman. Xo'p bo'ladi. Asal bola. Erka bolam o'zim. Senga oh beraman. Mana. Ah. Qani qani olchi. Jigar bo'lib sen yordam bermasang, kim yordam beradi menga? Bu qiyin masala, amma. Axir 7 oy oldin Noilani ataylab shu yerga olib kelganman. Seni qora qilib. Boshqa ilojim yo'q. Noilani baxti uchun shunday qilishga majburman. Chaqaloqni kafiligini hech kim bo'yniga olmaydi. Men olaman. Xo'p, unda aytingchi, nimaga chaqaloqni onasidan yashirmoqchisiz? Ishi bo'lmasin. Unday bo'lsa, sizga yordam bera olmayman. Unda boshqa to'g'rixonaga olib boraman. Amma, aytib qo'y, bu masalada sizga hech kim yordam bermaydi. Senga ishongandim. Bunday qila olmayman. Vijdonim yo'l qo'ymaydi. Senda bor vijdon, bizda ham bor. Lekin shunday qilishga majburman. Nega tushunmaysan? Xo'p. Nima qilishingizni oxirigacha aytmadingiz-ku. Aytsam, yordam berasanmi? Sizga yordam berishim mumkin. Va'da ber. Ha yo'q. Oldindan hech kimga va'da bera olmayman. Unda men ketdim. Meni xafa qilding. Shoshmang. Sizga tushuntira olmayman axir, amma. Tushundim. Ya, vijdonli ekansan. Aytyapman-ku senga. Noilani baxti uchun shunday qilishga majburman. Amma. Chaqaloq. Chaqaloqning qismati nima kechadi? Avval yordam ber. Keyin hammasini bilib olasan. O'shanda xato qilmaganingni tushunasan. Ungacha hech narsa demayman. Yo'q. Xafa bo'lsangiz ham mayli. Bu ishda yordam bermayman. Yordamlashib yuboraymi xola? Yo, damini olaver qizim. Ha demay oying ham kelib qoladi. Kelsalar yaxshi bo'lardi-da. Nega rangi boshqacha? Ish qilib dard tutmayaptimi? Yo'q, yaxshiman. Hozir Muborak ham kelib qoladi. Eri qo'ng'iroq qildi. Xola, bemalol ishlaringizni qilib bering. Mendan xavotir olmang. Menga qara. Joning og'risa darrov aytgin, uyalmasdan, xo'pmi? Xo'p. Ana. Muborak ham keldi. Mana Ikromjon. 7-chi oy tugab, 8-chi oy ham boshlandi. Rahmo'g'il aka. Siz ko'p xavotir olmang. Hali hammasi oldinda. Ba'zan uzoqroq kutishga to'g'ri keladi. Tez orada tuzalib qoladi. Ikromjon. Undan ayrilib qolishdan qo'rqaman. To'g'ri. O'g'lingizning yuragi kasal. Lekin bu degani Ismoildan ayrilib qolasiz degani emas-u. Kasallik zo'raygan taqdirda ham o'g'lingiz ancha yashaydi. O'zingiz yaxshi bilasiz. Bunaqa kasal sizda ham bor. Mana, yashab yuribsiz-ku. Hozir necha yoshga kirdingiz? 50 dan oshdim. Ana, shunday ekan, vahima qilmang. Ikromjon, dardim o'zimga ayon.
ketib qoladiganga o'xshayman. Tekshiruv natijalarini ko'rdim. Hech qanday patologiya yo'q. Siz shunday deysiz-u. O'zimdan o'tgan o'zimga ma'lum. Biror o'zgarish sezyapsizmi? Keyingi paytda ko'nglim juda ham g'ash. Topgan bahonangizni qarang. Salavarroq bunaqa gapni o'zim ham kulgan bo'lardim. Lekin endi xo'sh. Bilmadim. Lekin ahvolim allanechuk. Asablaringiz charchagan. Dam olish kerak. Qani endi shunday bo'lganda edi, Ikromjon. Yaxshilab davolanib, oddiy ishda yurgan bo'lmasmidim? Shunday qiling. Imkoniyatingiz yetarli shekilli. Men afsus iloji bo'lmayapti. Shunaqa deng. Davolandim, lekin foydasi bo'lmayapti. Foydasi bo'ladi. Siz avvalan bor, tinchlanib olishingiz kerak. Hozir Ikromjon. Dardim boshqa. Tushunaman. Ismoilni yana bir tekshirtirishimiz kerak. Ayting, oldimga kelsin. U farzand ko'rish kerak. Hech qanday muammo bo'lmaydi. Lekin umr masalasida yuragidagi dard. Ikromjon. Sizdan iltimos faqat o'ziga aytmang. Rahmonqul aka, kelishganmiz. Xotirjam bo'ling. Agar bilsa, bolam adoy tamom bo'ladi. Ko'nglingiz to'q bo'lsin. Xudo xohlasa sog'ayib ketadi. Ertaga jo'nataman oldingizga. Rahmat, yaxshi qoling. Yaxshi boring. Oyi, yaxshi keldingizmi? Yaxshi. Voy, sizni kutaverib, ikki ko'zlari to'rt bo'lib ketdi. Allaqachon kelardim. Bir qarindoshimizni ko'raman deb qotib ketdim. Tinchlik, xotirjamlik bersin, amin. Alloh akbar. Alloh akbar. Sizga mendan ham o'sha qarindoshingiz afzal. Nega unday deysan, bolam? Ishxonasi yo'l ustida edi. Bosib o'tmay dedim-da. Akmal tog'ammi? Ha, Akmal. Voy, nima bo'ldi? Ahvoling yaxshimi? Yaxshi. Muborak qani? Hozirgina kelib ketdi. Ertaga keladi, xabarlashib turibmiz. Yaxshi. Qizim, bir piyola choy ber. Hozir. Sen qibirlama. O'tir. Men o'zim damlab kelaman. Indamang, indamang. Ko'p yursa oson qutiladi. Boraqa. Xo'p. Nima bo'ldi? Bo'lmadi. Ana xolos. Endi nima qilamiz? O'tgan safar kelganimda keyin gaplashamiz deganda. Endi bo'lsa men noto'g'ri tushungan ekanman, hech iloji yo'q deyapti. Qo'rqadida. Lekin bir narsani o'yladim. Xo'sh. Voy, qo'ymay uyga olib ketaman deydi-ya. Bir amallab qutuldim. Oyi, Akmal akam hali ham o'sha tug'ruxonada ishlayaptilarmi? Ha, o'sha yerda ishlayapti. Gaplashib ko'rmadingizmi? Qaysi tug'ruxonada? Markazdagi. Ha. Shaharda tug'ruxonalar ko'p, lekin undan yaqinlari ham bor. Bo'pti, sizlar o'tirib turinglar. Men bilan birpas o'tiring. Hech narsaga ovora bo'lmang. O'tirlamang, ovorasi yo'q. O'rtojon, choy iching. Rahmat. Nahotki mahalla bo'yicha hech kim bilmasa. Hech kim bilmaydi. Biladigan odam bordir? Menimcha yo'q. Noila eridan ajrashib kelganidan keyin uyda ko'p turmadi. Birov davolangani ketgan deydi, birov ishlagani ketgan deydi. Qayerga ketgan bo'lishi mumkin-a? Shuni hech kim bilmaydi-da. Oyisi nima deyapti? Aytishlaricha, Mukarram opa qizini kuyovidan yashirib yurgan emish. Kuyovini yarash niyati bor deydi. A taloqdan keyin yarashib bo'lmaydi shekilli. Shunaqa shekilli. Kuyovi yarashaman deb kelganini kimdir ko'rganmi o'zi? Bilmadim. Ko'rganlar bordir. Ha. Siz Mukarram opaga qarindoshsiz-a? Ha, jiyanman. Mukarram opa xolam bo'ladilar. Tavba, qiziq. Yaqin qarindosh ekansiz-ku. Nega bu gaplardan xabaringiz yo'q? To'g'risini aytsam, Noilaga uylanmoqchiman. Xolam bo'lsa, qizini mendan yashirib yuribdi. Noilaga uylanmoqchimisiz?
Judayam yaqin qarindosh ekansizlar-ku? Nima eshitmaganmisiz? Xolam bilan oyim o'g'a opa singil ekanini. Qulog'imga chalingandek bo'ldi. Shunday qilib bilmayman deng? Ha. Tepadagi qo'shnilardan biri Noyla qishloqqa ketgan deb taxmin qilyapti. Qayer ketgan bo'lishi mumkin? Soyliqqa. U yerda nima qilar ekan? U yerda Mukarram opaning yaqin dugonasi bor ekan. Noyla o'shaning uyida yashayotgan bo'lsa kerak-da. Ha, tushunarli. Ishlab chiqarishni yana 2 barobarga oshirishimiz kerak. Buni hozir iloji yo'q. Bizga ishchi kuchi yetmaydi. Ishchi kuchi? Bu nima deganing? Ha, 2 barobarga oshirish uchun ishchi kuchi kerakmi? Ha, o'zimizni ishchilarchi. Ular shusiz ham 8 soatdan ishlashyapti. Ishchilarning maoshini belgilashda xato qilganmiz. To'g'ri. Oshirishimiz kerak. Nima? Oshirishimiz kerak. Bekor aytibsan. Aksincha, ishchilar maoshiga yarasha ish qilayotgani yo'q. Tushunmadim. Nega endi? Ishlab chiqarish yana 2 barobarga oshirilgan taqdirda ham bu maosh ular uchun halol bo'ladi. Nima? Hozir harommi? Ha, o'zing kuzatib yuribsan-ku. Ish og'ir emas. Birovi taxlasa, birovi marka yopishtiryapti. Yana boshqa ba'zi birovi yengilgina narsani bu yerdan bu yerga olib qo'yibdi, nima? 8 soat davomida faqat shu ishni qiladi. Nimasi qiyin? Shu ham ishmi? Qilish kerakmi? Shunga ham vaqt ketadimi? Axir, shunga ham odamlarning umri ketyapti-ku. Nima uchun biz ular orqali topayotgan daromadimizni qizg'anishimiz kerak? Axir bu noinsoflik bo'ladi-ku, Jamil. Ola, noinsoflikmish. Hali shuning uchun maoshni oshirish kerak ham dersan. Agar ishlab chiqarishni 2 barobar kengaytirsak, ishchilarning maoshini ham oshiramiz. Ismoil, bunaqa ikkalamiz ishlay olmaymiz. Jamil, daromadimiz yomon emas-ku? Yomon emasmish. Nega norozi bo'lyapsan? Umrida pul ko'rmagan odamday texni kuni o'tayotganiga haligacha ko'nib yuribsanmi? Qorning to'ysa bo'ldi-da. Daromadimiz juda yaxshi, Jamil. Ochko'zlik qilma. Ko'ngling bo'shda. Shuning uchun sendan ikki dunyoda ham tadbirkor chiqmaydi. Tadbirkor degani bu yeb to'ymas degani emas. Haqiqiy tadbirkor birinchi navbatda o'z ishchilarini o'ylaydi. Bizni boy qilayotgan o'shalarning kuchi-ku axir. Sen bilan vaqtimni bekorga o'tkazyapman shekilli. Amakim bilan gaplashaman. Gaplash. Agar rozi bo'lsa bilganingni qil. Faqat buning uchun gapimiz bir joydan chiqishi kerak. Men bu ishga aralashmayman. Hech bo'lmasa jim turarsan? Yo'q. Fikrimni aytaman albatta. Ismoil, xo'p degan og'ayna, kelishaylik. Meni aralashtirma, Jamal. Agar gapimga kirsang, mana shu texni 2-3 yilda yirik fabrikaga aylantirib yuboramiz. Yirik fabrikaga? Ha? Rozi bo'lasanmi? O'zing gaplashaver.